Aziz vohadoşlar, kadirli yurtdoşlar, barchangizni 17 iyun soat 19:00 dan boshlab Termiz avtomobil bozori majmuasining 2-chi bosqichi ishga tushishi munosabati bilan o'tkaziladigan show dasturiga taklif etamiz. Dastur mehmonlari Jahongir Bozilxonov va Bojalar guruhi, Izzat Show, taniqli so'z ustalari Shukrullo Isroilov va Dilshod Mirzamurodov. Bundan tashqari, siz aziz tomoshabinlarni portret shirinliklar stoli, mushakbozlik va LED ekranlarda illustratsion ko'rgazmalar namoyishi hamda sovrinli o'yinlar kutmoqda. Termiz avtomobil bozori sotuvchi va xaridorlarga 1200 o'rinli yengil avtomobillarga mo'ljallangan usti yopiq va 300 o'rinli og'ir texnikalarga mo'ljallangan savdo maydonlarini taklif etmoqda. Faoliyat 24/7 rejimida olib boriladi va eng muhimi, notarius, avtoraqam berish, bank va sug'urta xizmatlari ham savdo majmuasining o'zida yo'lga qo'yilgan. Aytgancha, ochilish tantanasida sotuvchi va xaridorlar uchun alohida sovrinli o'yinlar o'tkaziladi. Demak, 17 iyun soat 19:00 da Termiz avtomobil bozori pavilyonida bo'lib o'tadigan qiziqarli shou dasturimizga marhamat.